Hamma hammaga assalomu alaykum azizlar, kanalimga xush kelibsiz. Ushbu video darslikda biz ingliz tili 0 dan o'ta iqtidorlilar uchun ingliz tili 0 dan video darsliklar to'plamining 9-chi darsini o'tamiz va bugungi mavzuimiz possessives. Possessives possess fe'lidan olingan so'z bo'lib, uning tarjimasi ega bo'lmoq ma'nosini bildiradi. Shunda bugun biz egalik olmoshlari va egalik sifatlarini ko'rib chiqamiz. Ko'pchilik egalik olmoshlarini adashtiradi, ya'ni my, your, his, her, its, our, their so'zlarini ko'pchilik egalik olmoshlari deb o'ylashadi. Bu unday emas. Bular egalik sifatlari. Va bizda egalik olmoshlari bu mine, yours, his, hers, its, ours va theirs. Mana shular egalik olmoshlari va ularning farqlarini ko'rib chiqamiz bugungi videoyimizda. Oldingi darsimizda biz ularni ko'rib chiqqandik, ya'ni qisman tarjimalarini ko'rib chiqqandik. Bugun esa ularning orasidagi farqlarni solishtirib ko'ramiz azizlar. Demak, my meaning, your sening, his uning, her uning, its uning, our bizning, their ularning. Ya'ni bu ikkala egalik sifatlari ham, egalik olmoshlari ham kimning, ya'ni whose so'roqlariga javob beradi va whose deganda ham ikki xil tarjimaga ega bo'lamiz o'zbek tiliga o'girayotganda. Ya'ni egalik sifatlariga biz kimning deb savol berib, mening, sening, uning, bizning deb tarjima qiladigan bo'lsak, egalik olmoshlariga biz whose, ya'ni kimniki so'rog'ini beramiz. Ya'ni mine meniki, yours seniki, his uniki, hers uniki, its uniki, ours bizniki, theirs ularniki. Ya'ni bu yerda o'zbek tiliga o'girganda savol biroz boshqacha bo'lyapti. Mening meniki, kimning kimniki. Va ushbu possessives, ya'ni egaliklarning farqi, egalik sifatlarning egalik olmoshlardan katta farqi shundaki, ular gapda qo'llanilayotganda bir-biridan sal farqli ravishda qo'llaniladi. Misol uchun, mana bu gapga diqqatingizni qarating. This is my dad's tie. Ya'ni bu mening otamning galstugi, bo'yinbog'i. Endi shuni men agar egalik sifati bilan ishlatadigan bo'lsam, mana bu ko'rinishda gapni yozaman. It is his tie. Bu uning bo'yinbog'i, ya'ni o'g'il bola uchun ishlatiladi. His ota o'g'il bola erkak kishi bo'lganligi uchun unga biz his'ni ishlatamiz. Va diqqat qiling, bu yerda his, ya'ni umuman olganda biz sifatlar mavzusini ko'rgandik. Doim sifatlarni biz otlardan, ya'ni kim nima so'rog'iga javob beradigan so'zlardan oldin ishlatamiz, to'g'rimi? Egalik sifatlarini ham aynan mana shu tie, noun, nima so'rog'iga javob beradigan so'z oldidan ishlatamiz. It is his tie. Bu uning bo'yinbog'i. Lekin egalik olmoshlarida esa bu unday emas. Bu biroz farq qiladi. Ya'ni this is my dad's tie-ni, bu mening otamning bo'yinbog'ini, bu uning, ya'ni bu uniki deyishim mumkin bo'ladi. Shunda it's his deyman, xolos. Bu yerdagi tie so'zini ishlatishga hojat bo'lmaydi. Ya'ni egalik olmoshlari o'zi mustaqil tarzda kela oladi. Undan keyin otni qo'yish shart emas. To'g'ridan-to'g'ri shu so'z bilan tugatib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Yoki yana bir misol. This red car is our car. Mana bu qizil avtomobil bizning avtomobil. Xuddi shuni egalik olmoshlari bilan yoshga harakat qilib ko'ramiz.
This red car is ours. Gördünüz mü? Ours. Yani car sözüge hacet yok. Onu yazmamız. Yani yaza diyen bolsak, yani ours car diyen bolsak, elbette bu hata bo'ladi. Ya'ni grammatik jihatdan xato bo'ladi, unday ishlatilmaydi. Egalik almoshlaridan so'ng biz otlarni yozmaymiz. Demak, qoida shu. Egalik almoshlaridan so'ng hech qanday so'z turkumiga tegishli bo'lgan so'zni qo'ymaymiz, lekin egalik sifatlaridan so'ng biz albatta ot turkumidagi so'zlarni qo'yishimiz shart. Ya'ni kimning nimasi ekanligini aniq aytishimiz shart bo'ladi azizlar va tarjimada ham biroz farq bor. Ya'ni mening, meniki. Yana bir narsaga e'tiboringizni qarating. Demak, my mine, your yours, his his hers hers va mana bu its ga e'tibor qarating. Ya'ni hozir biz qoida keltirdikki, barcha egalik sifatlaridan so'ng biz ot turkumidagi so'zni ishlatishimiz kerak. Ot turkumidagi so'zni ishlatishimiz kerak. Lekin egalik almoshlaridan so'ng biz hech qanday otni ishlatmaymiz deb kelishdik. Lekin bu qoida mana bu its so'ziga tegishli emas. Ya'ni itsdan keyin otni qo'yishga majburmiz. Nimaga? Chunki bu jonsiz narsalarga, ya'ni hayvonlar va jonsiz narsalarga tegishli bo'lgan so'zligi uchun, ya'ni it, it, ano, hayvon va jonsiz narsalarga ishlatiladigan so'z bu. Demak, uning bo'lganda ham, masalan, deylik, kuchukning dumi, eshikning ruchkasi, uyning tomi va hokazo bo'lganligi uchun bu itsdan keyin biz albatta otni qo'yishga majburmiz. Shunda misol uchun kuchukchaning dumchasi bo'ladigan bo'lsa, this is dog's tail bo'ladigan bo'lsa to'liq gapimiz, ya'ni kuchukning dumi bo'ladigan bo'lsa, its tail ligicha qolishi shart. Ya'ni itsdan keyin ot turkumidagi so'zni qo'yishga majburmiz azizlar. Shunaqa gaplar, o'ylaymanki, mana shu qisqagina mavzuchamiz sizga tushunarli bo'ldi. Har qanday savol va tushunmagan yerlaringiz bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring va Telegramda berib borayotgan quiz shaklidagi vazifalarni albatta bajaring azizlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, omon bo'ling. Goodbye.